Salom, salom, kelin, salom. Voy, oyijon, nima qilyapsiz? Voy, ha yangi kelinman u 11 gacha yotmasam kerak. Voy, uyaltirmang. Voy, ertaroq uyalish kerak edi. Ha, kuyov bolaga choy uzatish kerak edi. Qani kuyov bola, choydan iching. Sanga tekkizib gapiryaptilar, sariq mashay san qo'yishing kerak o'zi. Voy, uzr. Voy, tezroq bo'linglar, viloyatga shoshilyapmiz. Voy, oyijon, mashinani qayerdan topdingiz? Hech kimni topish kerak bo'lmadi. Yandex Go'dan shaharlararo xizmatiga buyurtma berdim. Vau! Voy, mashina uyni oldiga o'zi kelar ekan. Shaharlararo Shunaqa gaplar. Yandex Go. Boshga balo, balo, dardga edik mubtalo. Voy kelin, ovozingiz zo'r ekan a. Ovozingizni asrash uchun umuman qo'shiq aytmang. Bitta rasmga olib qo'ying, Jizzaxga kelganimiz bilinsin. Kelin, sal nariroq turing, haligi kesib tashlashga osonroq bo'ladi deyman. Kelinimni qara, to'riga o'tqizdirib qo'ydi meni. Arzimaydi, oyijon. Zebo kesatyaptilar, san to'rga o'tirib olgansan. Fatani bering kelin. Mana, oyijon, nima qilasiz o'zi? Voy, kelin salom qilaman, kelin. Voy, uzr, kelin. Yo, yo, yo. Yandex Go. Shaharlararo.